Şahabuddin Jaloliddinov. Aytyaptilar, Abror aka nimaga Abdulloh Zufarga raddiya bildirmaydilar? Nimaga siz raddiya bildirganlarimizni eshitmasdan yozasiz? Bu savolga javob bering oldingiz. Bu bir. Ikkinchidan, hamma gapiga raddiya bildirishlikni imkoni yo'q. Chunki ba'zi gaplar bor, raddiya bildirishlik isrof. Isrof, raddiya bildirishlik isrof. O'shani ahli ilm deb yurgan odamlarga achinadi odam. Shunchalik saviya pastki, shunchalik. Oyatni aytib, hadisni aytib, ma'nosini aytganda Abdulloh Zufarning gapini gapiryapti. Hech kim gapirmagan gaplarni gapiryapti. Uni gapini ko'tarib yurmanglar. Xavorijiylikni eng katta imomlaridan, qo'pol qilib aytganda itlaridan. Payg'ambar alayhissalomning ta'riflariga ko'ra. Menga birorta ahli ilm kela olmagan, bahs qila olmagan deb katta ketibdi. Mana men turibman, kesin qatta bu qatta gaplashamiz. Va man lam yakfur va man lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul kafirun oyati bo'yicha gaplashamiz. Chaqirsin, qayerga boraylik? Jonli efir qilamiz, hamma oldida gaplashamiz. Haqiqiy ilmiy bahs qilamiz. O'sha Abdulloh Zufarga ergashib yurgan bechoralar, ko'zingizni ochinglar. Juda ko'p odamlar namoz ham o'qimasdan, ibodat ham qilmasdan Rossiyaga boradi, Rossiyada erkinlik, YouTube'ga kiradi, YouTube'ga kirsa birinchi shuni savol-javoblari. Eshitadi, birinchi bo'lib dinni shundan eshitganligi uchun ta'siri shunga qattiq ta'sir qilyapti. Va keyin ichiga zahar kirib, fitna kirgandan keyin chiqara olmayapti. Saqlanish kerak. Abdulloh Zufar adashgan toifalarning imomi, peshvosi qo'shtirno ichida. Uni biror dona ahli ilm, to'g'ri haq shu yo'ldagi odam demagan, demayapti bugunga qadar. Men ustoziman degan odamlar bir soat nasihat qildim, nasihatimni olmadi dedi shaxsan o'zimga.